Assalomu alaykum. Zuhriddin O'z va Avto shahar kanaliga xush kelibsizlar. Sog'omamiz o'rtoqlar. 29 yanvar haftaning yakshanba kuni Namangan mashina bozoriga keldik. Ko'ringlarchi, nimalarni abzor qildik, hozir sizlarga ko'rsatamiz. O'rtoqlar, hozir qo'shib ketdik, endi mashina yo'q-da, endi nima qilish kerak? Men 1-2 bozorga ayib kirib yurmay turasizlar, chunki zapravkalar bek. Mashinalar kam, Jiguli'lar chiqqani, endi mana yuk mashinalar, pul toparlar kam. Xo'p, Volga pikap bor ekan, mana 29. Bu yoqda Zaychikda obzor qildik. Keyin mana uni ko'ringlar mana. Chariva sisternasi bilan gaz 52 muammosi yo'q, shunday tayyor mashina deyaptilar. Benzovoz, buni ko'ringlar. Qiziq ko'rasizlar. Xo'p, o'tkizma ko'rsanglar, mana qiziq-qiziq bo'laveradi, xudo xolasa o'rtoqlar. Sotiladigan o'rtoqlar mashinalar bo'lsa, xizmatimizdan foydalaning o'rtoqlar. Xo'p, qanaqa mashina bo'lsa ham, masalan, olib chiqmagan mashinalar bo'lsa ham, masalan, chiqaraveramiz, YouTube kanalga reklama qilib qo'yamiz. Ko'pchilik sotyapti o'rtoqlar. Xudo xolasa xizmatimiz pul yo'q, men aytib qo'yaylik. Men va buni montaj qilamiz, endi mehnati bor o'rtoqlar, o'shaning uchun chiqarib beramiz. Endi bozorga kelsanglar ham zubor to'laysiz, boshqa qilasiz. Shunaqa-ku. Rasxod ko'payib ketadi deyman to'g'risi. O'shaning uchun mana YouTube'ga chiqarmoqchi bo'lsanglar, mana bemalol mana shu raqamlarga murojaat qilinglar. Xudo xolasa chiqarib beramiz YouTube'ga. Xo'p, shu like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar o'rtoqlar. Boshladik. Boshlayveramiz o'rtoqlar. Mana Namangan mashina bozori. Xo'p, Volgalardan 2 dona ekan. Endi to'g'ri tushunasizlar endi. Gaz zapravkalar bek. Shunga kela olmayapti. Yili necha aka? 87. 87. Ha? Xo'p, dokumentlari nima ekan aka buni? Dokument kapalot muammosi. Hamma yo'g'i joyida, ha? Qayta jihoz hamma yo'g'i bo'lgan. Bu 24-10, ha? Gaz balon temir yuzlar. Valla. Temir yuzlar. Yili necha dedingiz? 87-yil o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Pikap. Xo'p, mana motorlar. Aka, motorlariga nima deysiz endi? Motor yangi qilingan. Yangi qilingan. Olib ketgandan chiqdimi? Chiqqan. Yaxshi. Akkumulyatorlar qiynamasa kerak aka. Yo'q, bittada yonadi. Hozir metanda keldingizmi? Benzindami? Bormidi metan? Gap yo'q. Metanda kelishibdi. Nechta 100 tami? 100 talik temir. Temir. Yo'q, yo'q. Assalomu alaykum. Az balonlar ko'rsataman. Yana balon holatlarimiz o'rtoqlar. Balonlar ham yaxshi. Va kolonkalar ishlaydi aka. Ishlaydi kolonkalar. Hamma joyi. Hamma joyi ishlaydi. Salonlar ichlari ham zo'r aka. Bormi 24 pikapli nonimlar bo'lgan, sizning chexollar, tip ashivkalar hamma yo'g'i mana joyida. Dokumentlar ham joyida deyaptilar. Ko'ringlarchi. Taqa. Yuzlari temir gaz balon. Akami qancha yuk olyapti ekan? Yuk olaveradi. Chima? Zil risollargacha qo'yib qo'yilgan. Mana ichlari konteynerlardan qilib yasalgan ekan. Yaxshi. Pishiqqina qilib yasalgan ekan. Bu pastga mana bu yoqqa ochilar ekan. Xo'p. Mana ustalik temir gaz balon, простой мос. Qurshinasi ham bor ekan, mana risollar ham qilingan. Demak, yukni ham xudo xolasa olib ketaveramiz. Yapti, deyiş yapti deylik. Tak. Hop, aka endi qiziq payti nech pul bo'lyapti ekan? 2,5 ming deb turibmiz. Bir kelib turibmiz, aka. 2,5 ming? 2,5 ming. Kami bor. Ha? Ha, oz-oz kam bor, ha. Qanchalarga yuradi, aka? Aytaveradi. Gaplashiladi-da, har doim. Ikki avaq bitadi, xudo xolasa. Bo'ladi, sal ozmoz kam bor ekan. Ozmoz. Paket chipchi yetmay qolsa-chi, bir 3-4 so'm. Yo'q, u faqat naqdga. Naqdgami? Bering telefon raqamingizni, aka.
91'lik. 91'lik. 182. 182. 44-88. 44-88. İsminiz nima aka? Qobilxon. Qobilxon aka deb murojaat qilasizlar. Dokumentlar muammo yo'q deysiz aka, ha? Kazansaydın ha? Kazansaydın maşınlarınızı. Okey, bazarınızı versene. Kuruyla orta ola, bana kızı kuruyoruz. Bana Zayt çiftliğe mabuzo kuruştu başla uğramız. Okey, yine ne yıl bunu? 2007 yıl. 2007 yıl. Benimce ötken ayda mı? Ötken yılı benimce mabuzo kuruyorum ben. 22 yıl. Hop, 2007 yıl. Ne deyse ki maşına göre? Narkını mı? Kraskası kanı hake? Kraskası... Bir hafta dur ben hake. Kraske tekken joint buluşu mümkün, lakin hiç kayıt almışmıyor. Almışmıyor, bu oldu. O, uşa zemezden mi bu? Zemezden. Zemezden hidravlik, ha ki? Bu oldu, ha. Kursat kötü uğramız, balonlar hem yakışıyken, ha? Bana rabotçu balonlar, koruyularca. Bana koraz ayı çıkıdır geldiler bu ise, hızlı fiil lazım. Bunu ne sorayımız? Aynen öyle knop koyarken bana kuruyorlar ki salonlar. Bakın dolası var. Önceden bozuk çıkma gelmeye çünkü hep hep kime yaptı. Ulan sana tipi av şifkeler ya zora gel. Zay çık. İşte prastay salonudan 2007 yıl zemezi motor. Hidravlika bidonlari bor. Mana bamper planshetdi. Ko'rib turibsiz, ozgina ishqalanganmi? Hop. Ustalik temir gaz balon. Mana tagi. Koreliler. Aga şu bana ne aç verildi? Zemezeden akümülatörler kıynamasa gerek ki yangı şekilde ki motoran kıynamaydı mı ki? Allah olasa işe teyyar mı ki ben işe? Aha şuna burası oldu. Bu oldu. Gezi gel sen. Akümülatör antifriz. Antifriz mi? Oldu ya. Bu oldu ki ne dedi kendi bunu? Narkını. Bir dakika getirin yani. 2600 değil yaptı. 46 deyapsizlar. 4600 kam bor. Kami qancha ekan endi? Chiroyli qilib. 42 ga beradi. 42 bersin minib ketsin, ha? Endi aka naqd kammi? Chipcha qo'yib berasiz 1-2 so'm yetmasa. Bo'ldi. Bering telefon raqam. 91lik. 91lik. 344 05. Aha. 24. 344 05 24 telefon qila olsa, mana qora zay chiqadirganlar bo'lsa, telefon qilib so'ra olasizlar. Qolgan dokumentlar muammo yo'qdir, aka. İsminiz nima edi, aka? Abdurahim. Abdurahim aka, deb murojaat qilasizlar. Aka, bozoringizni bersin, ha. Rahmat, aka. O'rtoqlar, gaz 52, benzovoz 86 yil, mana sotilar ekan. Mana mashina bozor bir dona ekan o'rtoqlar, yuk mashinalarda mana ko'ringlar, bir dona turibdi. Nima deydi? Unisini arvasimi, sisterna nima deydi? Sepersev, sisterna deydimi? Xo'p, o'shasi bilan bor ekan. Aka, buni o'zini ham sotib olasizmi? O'zini ham sotib olasizmi? Bo'ldi. Nima deysiz mashinaga? 52 52 yili nechchi dedingiz? 86. 86 yil, mana gaz 52. Motorlari yaxshimi aka? Motor yangi qilib qo'yilgan. Muammo yo'q aka, xudo xolosa. Oyoqdagi balonlar ham yangi. 52 02. Zadni mos rami, balon diski hamma joylar 53. 53 motor korobka qo'yib, ustiga 5 tonnalik yoki 6 tonnalik sistir qo'ysa ham bo'laveradi, bemalol. Ana.
Tortaydı. Hazır neç tonnalik var? Hazır bu 3 tonnalik. Zavut üstü gör, benzine var. Vadovoz kılımını yürgenmiz. 2'te 80 TL metene var. Benzinle yürümümüz hazır. Ana malum. Blogger bu sayesinde bulurken. Çok malum oldu. Kara. Hop. Gazın ne dedi? 80 TL'den 2'te Capron. Ha, Capron. Capron, bu oldu. Valla hazır. Kapotlama açı veren sağlı. Ana hazır. Benzin zaprafkalarda... Sezonda nima qilyapsiz? Mayda benzin tashlasangiz bo'lmaydimi? Desam kulyaptilar. Ko'ringlar. Safa buxonatlari bor ana shu ekan. Maqtamaymiz, barini ko'rsatib ketaveramiz. Aka, bu tablolar ishlarmikan? Ishladi. Hamma yo'q ishlaydi, xudo xolosa aka. Mana ko'ringlar-chi. Nasoslari bilan. Nasoslari bilan. Balonlari yangi. Mana balon. Bonusi butun aka bular-a. Butun aka. Bekamik. Qiziqinglarchi. Xolasa mana o'zini ham sotib turasiz alohida qilib-a? Oldim. Keraklar bormi o'rtalab traktor ham ulab ketaveradi-da buni-a? Yo, mashina qilib. E shunaqa-yu, traktor ham tortar. Bu ham 3 tonnali mi aka? Bu ham 3 tonnali mana. Bu orqadan. Balonlari ham hali ingichka zo'r ekan, ixcham. Traktorlar ingichka yigit balon deydi-ku, o'shanday qilib. Nomerlari ham bo'lgan. Dokumentlari ham yo'q bo'lgan. Ha, yo'q. 90-yil. Vidi zo'r ekan, ana o'rtoqlar 90-yil ekan bu. Buni alohida o'sha texpasportda ham bo'ladi, ha, alohida bor, ha. Xullas aka, mashina kak balojni. Ha, bekami ko'p. Bo'ldi. Mash motorni ko'rsatib bering aka. Bu ramas butun aka? Ha, butun, butun. Bo'pti aka, bu yoqqa keling endi. Nima dedik endi buni? Yaqin qiling, sotib beraylik, xudo xolisa. Turimiz. 60 million ozgan kami bor. Oha, turibdi. Ikkovigami? Ha, ikkoviga. Ikkoviga 60 million kami bor. Ha. O'zi. O'zi 40 ozgina kami bor. Persep 20 ozgina kami bor. O, persep 20, o'zi 40, jami osilang 60 million kami bor ekan. Mana aka. Qancha bermayapsiz aka? Arazi uradi odamlar. 36 mashina qilishyapti. Aha. 15 million persep qilishyapti, sotmayapman. Ozmas ekan-da endi kami aka. Ozmas. Dokumentlar ham yo'q, joyda deysiz. Joyda, o'zim nima bo'ldi? O'rtoqlar 60 million kami bor. Bering telefon raqam aka. 94 lik 170 09 04 ismingiz nima aka? Jamshid aka, endi murojaat qilasizlar. Taqdimotlar joyida desiz aka, bozoringiz bersin aka. Rahmat aka. Mana qiziqinglar o'rtoqlar, mana 60 million kam bor. O'sha aravasi bilan, mana sistemadan 3 tonnalik, o'zi 40, aravasi 20 ga kam bor endi. Alohida Alloh taolaman deganlar uchun mana qiziqinglar.